desa, ustozga muhtojlik ruhi tursin. Ma'lumotni o'zi olinmasin, chunki ustozdan tarbiya qo'shib olinadi. Kitobdan ololmaysiz uni. Kitobdan o'qigan odam ma'lumot oladi. Ammo ustozdan tarbiya bilan olinadi. Shuning uchun ilmda mulozamatni shart qilishgan. Ma'lumot yig'ish emas, balki bu ustozning yonida yurib, uni o'tirishi, turishi, gap so'zi hamma narsasini o'rganib, ustoz ham uni nazorat qilib, to'g'rilab, mana buni undoq qil, kiyimini bundoq kiy, mana bu yoqda bundoq aytgin, mana bu kitobda bundoq o'qigin deb tarbiya berish bilan olishgan. Ana shu ustoz shogirdlik an'anasi va ilmni odobi shunda unda ruh bo'ladi, shunda unda din bo'ladi. O'zi quruq ma'lumot bo'ladi. Uni har qanday din dushmani ham olaveradi. Mana shu islom uchun, islomga qarshi kurashgan eski shu g'arbdan kelgan islom olamiga kelib, g'arbdan kelib o'rganib, sharqshunoslik